Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot. E'tiboringizni Rossiya matbuotining so'nggi hafta mobaynida o'zbekistonliklarga aloqador mavzularga qaratamiz. Migrantlar nafaqat qurilishlarda, balki poliklinikalarda ham ishlamoqda. Bu xavfli. Rossiya Liberal Demokratik partiyasining yetakchisi Vladimir Jirinovskiy shunday chaqiriq bilan chiqdi. Oxirgi paytlarda Moskva bo'ylab yurib saylovchilar bilan uchrashyapman. Shahar aholisi migrantlardan shikoyat qilishmoqda. Ular hattoki shifokor ham bo'lib ishlashmoqda, deydi Jirinovskiy. Migrantlar muammosi Rossiya uchun dolzarb. Mamlakat bo'ylab ham, ma'lum hududlar bo'yicha ham chegara qo'yish vaqti keldi, deydi Vladimir Jirinovskiy. Shu bilan birga Markaziy Osiyo bilan hamkorlikni to'xtatmaslik, aksincha mustahkamlash kerak. Rossiya ulardan to'qimachilik, meva-sabzavot, paxta, go'sht sotib olishi foydali. Ular o'z yurtida Rossiya uchun mahsulot ishlab chiqarishsin, deya fikr bildirdi partiya yetakchisi. Rossiyaga 6 oy ichida 1 millionga yaqin o'zbekistonliklar kirib kelgan. Federal xavfsizlik xizmatining chegara xizmati Rossiyaga ishlash uchun kirib kelayotgan xorijliklar sonini ma'lum qildi. Hisobotga ko'ra, 2019-yilning 1-yarim yilligida 2,5 millionga yaqin xorijliklar ishlash maqsadida Rossiyaga kirib kelgan. O'zbekiston ular orasida 6 oyda 918 ming nafar fuqarolari tashrifi bilan yetakchi bo'lib turibdi. Tojikistonliklar 523 ming kishi bilan ikkinchi o'rinda bo'lsa, Qirg'iziston 265 ming fuqarosi bilan 3-chi o'rinni egallagan. O'zbekistonda oshgan narx-navo Rossiyaga qanday ta'sir qiladi? O'zbekistonlik migrantlar ortayotgani haqidagi xabarlar ortidan Rossiya ommaviy axborot vositalarida O'zbekistonda ro'y berayotgan jarayonlar tahliliga oid maqolalar ko'rina boshladi. Masalan, Gazeta.ru sayti kattagina tahliliy maqola chop etdi. Nomi shunday. Uyda yomon. Rossiyani nima uchun O'zbekistondan muhojirlarning katta oqimi kutmoqda? Sarlavhadagi savolga O'zbekistonda yashash narxi keskin ko'tarildi, deya javob beradi mualliflar. O'zbekistonda narxlarning ko'tarilishi Rossiyaga keluvchilarning sonini yana oshiradi, deya xulosa qilinadi maqolada. Shuningdek, Rossiya matbuotida o'zbekistonliklar tomonidan sodir etilgan jinsiy zo'ravonliklar haqida ketma-ket xabarlar e'lon qildi. Xabarlarga ko'ra, Sankt-Peterburgda 2 nafar o'zbekistonlik o'z yurtdoshi bo'lgan ayolni avval kaltaklab, keyin zo'rlagan. Buxarest ko'chasidan o'tayotgan yo'lovchi zo'rlangan ayolni ko'rganligi haqida politsiyaga xabar bergan. Voqea joyiga yetib kelgan uchastka noziri 35 yoshli ayolni o'zi bilan birga yashovchi 40 yoshli erkak va uning 43 yoshli tanishi tomonidan zo'rlanganini aniqlagan. Keyingi hodisa Pargolovadagi supermarketda ro'y berganligi aytilmoqda. 32 yoshli ayol politsiyaga do'kon hojatxonasida unga nisbatan zo'ravonlik qilinganini xabar qilgan. Tashqi ko'rinishi belgilariga ko'ra kuzatuv kameralaridan gumonlanuvchi aniqlangan. Ayblanuvchi sifatida O'zbekiston fuqarosi qo'lga olingan. Komida esa 32 yoshli o'zbekistonlik iti bilan kechki payt sayr qilib yurgan mahalliy aholi vakilasiga hujum qilgan. Noma'lum erkak 27 yoshli qizning orqa tomonidan kelib jinsiy zo'ravonlik qilishga uringan. Qiz uning qo'lidan qochib chiqishga muvaffaq bo'lgan va darhol politsiyaga qo'ng'iroq qilgan. Barcha hodisalar yuzasidan jinoiy ishlar qo'zg'atilgan va ayni paytda tergov-surishtiruv ishlari davom etayotgani ma'lum qilingan. Keyingi xabarlar O'zbekiston fuqarolarining Rossiya hududida sodir bo'lgan o'limlari bilan bog'liq. Samara viloyatida zaharlangan 69 nafar O'zbekiston fuqarosidan biri vafot etganligi xabar qilinmoqda. 48 nafari shifoxonalarda og'ir ahvolda. 20 nafar o'zbekistonliklarga esa kasalxonadan javob berilgan va ular ish joylariga qaytishgan. Eslatib o'tamiz, 17 iyul kuni Samara viloyatida O'zbekistonning 69 nafar fuqarosi noma'lum modda bilan zaharlanish tashxisi bilan kasalxonaga olib kelingan edi. O'zbekiston fuqarolari Sizran tumanida qishloq xo'jaligi ishlari bilan shug'ullanish uchun kelganlar. 2 nafar o'zbekistonlik esa Moskva viloyatining Sergeyev Pasad shaharchasi yaqinida sodir bo'lgan yong'in oqibatida halok bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha, yong'inda qurbon bo'lgan o'zbekistonliklarning yoshi 28da va 40da bo'lgan. O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasini bildirishicha, halok bo'lganlarning jasadlari vatanga qaytarilishi bo'yicha chora-tadbirlar ko'rilmoqda. O'tgan haftada Rossiya matbuotida yoritilgan o'zbekistonliklarga aloqador mavzularning eng asosiylari shulardan iborat edi. Keyingi hafta yangiliklarida ko'rishguncha, salomat bo'ling.